Bitta xabar bo'lishib qo'yay. Ibn Sinoni kitobida no'xat haqida yozilgan. No'xat. No'xatda deyilyapti. No'xatda olma sirkasi bor-ku. Olma sirkasiga ivitib qo'ysangiz, kechqurun ivitib qo'ying, ertalabgacha o'ziga oladi. Ya'ni olma sirkasi qanday? Qo'lbola qilingan bor-ku, baraka topkurlar, ana o'shanga. Ivitib qo'ysangiz, endi tong otgandan keyin bo'lsa, o'sha no'xatni yesangiz, bir hovuch yeng, yega yeya olguningizcha, faqat no'xatini. Обед gacha hech narsa yemang. Ki faqat sabzi, pavzi, mana shunday meva sabzavotlar yeng. Ana shunday qilib turingda. Masalan, balkim bir kunga tushar ichidagi qurtni. Qurtni zo'r haydar ekan ichida. Yosh kattalar zo'r qiladi buni. Так что qiling, bir hafta qiling. Mana senga deb. Tushundingizmi? Vo. No'xatni o'rniga qora sedanani qilsangiz, вообще bomba bo'ladi. Ko'rdingizmi?